Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ishqma, salomatchilikmi? Rahmanulloh. Ishqmonda qishqa. Va ustam, teshqima. Teshqima. Ishqmodi. Kiring. Oy. Nima sıkay? Oy. Salom Mirzongul, ishlayapsiz? Ha. Oy Turdika, chopiningizning tegmisi, qarang a. Ha? Oy. Allah. Ma ishni ko'namdigan. Ey. Baytidan beri haqlar yangi to'y qilgan qizga qaraganda qarishib ketganda, nimaga qaraydi ekan desam, aslida moshini qarab ekanda. Qaramabsiz ukam. Hey. Mushu xotin haq deganning qo'li chaqqan bo'lsa, zadi bo'lmaydi kafkan. Xotiningizda nima gunoh amdi? Chopiningizni o'zingiz o'ngshab kiyamay gunohni xotiningizdan ko'ramsiz? Oy singlim. Qarang singlim. Arni qilganmi xotin, yar qilganmi xotin juma? Mening shu xotin haqdan faqat ta'lim kelmagan odamman. Biroq qo'shnim Savrkamning turmushini ko'rib, hozir xotinimdan ming martaba roziman. Shug'inisi, mushuna qalqiliq yalak kelgan chaqda. Hey. Mening mush xotinim chandirib qo'ydi deyman, chandirdi. Hey singlim, ko'nglingiz kamsin, ha? Yaqay. Hey Turdika, mush gaplaringizni xotiningizga deb qo'ysam, Yaqingizni ichida tova birdan afka. Navoda mush gapni mening xotinim anglab qoladigan bo'lsa, o chaqda bizning uyda 3-dunyo urush portlaydi, ha? Portlaydi. O chaqda o'rki qochquchilar, cho'kpoqlar hammasi uchidi, ha? Chaqchaq qildigan ish emas bu ukam. Yana bir gap ukam. Mushu ilgari bovam rahmatlik ayollarni erlarning chap qo'rg'isini yarilgan dedi. Meningcha o'ylab baqsam, undaq emasmikin? Ayollarning chap qo'rg'isidan erlar yaralganmikin deb qolaman. Bo'lmasa ayollar bu cho'la kuchab ketmagan bo'ladi, singlim, ha? Qarang, va yoqqandan kengayib ketganiga, ha? Tijoratingiz qanday qaraq? Yaxshida? Yaxshi, yomon emas. Bizning qadr avval yomon emas ketib boramiz. Siz qanchalik mol olmoqchi? Oldidan ko'rib baqay. Meningiz yaxshi bo'lsa, ko'p olaman. Malning avrishkisini ko'rib beqing. Bizda mol to'liq. Siz bilan tunji qitim hamkorlashishim. Agar mollaringiz menga yarasa, biz davomli hamkorlashimiz. Hamkorligimiz ko'ngildagidek bo'lsin. Bo'ladi. Deginingizdek bo'lsin. Men odam o'rlashtirib beray, bo'lamdi. Ma'qul. Men telefon qilay. Vay? Ha, ma'qul. Turdika, boshliq sizni chaqirdi. Tezroq bo'lsin deydi. Nima dedingiz? Boshliq sizni tez bo'lsin deydi. Tez bo'lsin deydi? To'g'ri Zongul. Bizning idorada qachondan boshlab tez ishlaydigan ishlar paydo bo'lib qoldi, ha? Ya, mashina vaqtida bamisa, ha? Mashinaga bamiganda. Shu, vaqtida bamaydi. Men kirpaqay. Kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi turdingizmi? Yaxshi. Kela, o'ltira. Rahmat. O'ltira. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qanday ahvolingiz? Yaxshi. Bakina o'tiring. Boshliq, bir ishingiz bormi? Shundaq. Qara turdi, bu inimiz raqs o'tiz qiladi ekan. Hozir biz bilan sodlashmoqchi. Sen bu inimiz bilan tunishib qolgan.
o'zaro tanishilinglar. Bu yoq bizning sifat texnika bo'limimizning mas'uli Turdi. Baya ismingizni nima dedingiz? Mening ismim Yaqub. Tanishib qolaylik. Tanishib qolaylik. Mening ismim Men intayin Turdi. qo'shalman. Rahmat sizga. Rahmat. Qani o'tiring. Ukam Yaqubjon. Zavodimizning mollari bor-ku. Nihoyat yaxshi, sifatli. Qat'iy ziyon tatmaysiz. Bizning mollarimizni oldiganqa nanalardan odamlar keladi. Texi bizning zavodimizning mollarini cho'q qarang uka. Sirtlarga eksport qilamiz. Xotirjam bo'ling. Mollarimizda chatoq chiqmaydi. Bizning bu mollarimiz. Bo'ldi, Turdi, bo'ldi. To'la molni maqtavamay, iskolatga chiqib, avrishkisini ko'rsatgin. Ma'qul. Mami isilgan. Bumi isilgan. To'xtab tuzsak o'g'dak. Bo'ladi. To'xtam tuzaylik. Xotirjam bo'ling uka. Bizning raqlardan qat'iy chatoq chiqmaydi. Shunday qilaylik. Yuring. Boshliq degan raqlar mana shu. Shu ekan. Mana buni ko'rib beqang. Yana maumba. Mana bular bir-biridan esil mollar bu. Mana ko'rib beqang. Qanday ekan? Haqiqatan ekan. Biz bu xaridorlarga 1-darajalik molni ko'rsatgandik. Bular 3-darajalik mol bor iskilotib turdi. Buningda cho'qim bir masala bor. Yana maumba. Mana bular bir-biridan esil mollar bu. Mana ko'rib beqing. Qanday ekan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi ukam? Mushiraqlarni oldingizmi? Shundoq. Mushlarning hammasini oldim. Bularni ekan, qarang. Ma'lum oldingiz. Bundaqda. Buni oldingiz. Shundoq. Nim bo'ldi? Bir ish bo'ldimi? Qarab ketdingiz-ku. Yana bumi bor, shundaqmi? Shundoq. Buni oldim. Nim bo'ldi? Bir masala bormi? Qarab ketdingiz-ku. Ukam Yaqubjon, siz to'xtam tuzgan chog'da 1-darajalik raqni olaman deb tuzganmi yoki 3-darajalik raqni olaman deb tuzganmi? Albatta 1-darajlikda.
ukam Yoqubjon. Men sizga gapning rostini aytsam, bularning hammasi 3-darajalik raqlar. Nima? Bu qanday bo'lib ketdi aka? Bu degan 500 ming yillik so'z tursa. O'g'il shu. Meningcha ukam bir uqishmaslik bormikin deyman. Bu Men chiqib boshliqni izlay. Ularni izlamasam bo'lmadi. Hey, ukam, bu Maaşını gör. Asta. Kiring. Boshliq meni chaqirganmidingiz? Ha. To'liq qarab turmay turdi degan kaskin chaqirib ber. Sarxaqning dastidan 500 ming so'mlik sovdadan quruq qoldik. Undaq emas-da boshliq. Nimaga qarab tursa, mana chaqirib ber. Bo'la. Ma'qul, ma'qul boshliq, ma'qul. Senmi qiziqda? Bo'pti deb bermasang bo'lmamdi. Bekadulla haqni qo'g'dayman deb bir muncha ish topdim. Qarasin. mening mushu kaska og'zim bo'lar ekan. 1 minutmi jim turamayman adash. Hey, o'ylab baqa. Hey, biroq mushu bilim boshlig'imichi qara, skladda 1-darajalik mol bo'lmagandan keyin bu savdoni qilib boshqani aldamasligi kerakdi. Uning bu qilg'ini to'g'ri bo'lmadi. To'g'rimi ya? Ha? To'g'ri. O'g'il shundoq. Agar bu savdo bo'lgan bo'lsa, bizmi 1 oylik maoshimizni to'liq olgan bo'lardik. To'g'rimi? Qarasning shaxsiyatchiligini, bichar vayron bo'lsa, sen bir odamning maoshini ololmaganing nima bo'pti? Biroq degina, u ya savdogarlik qilsa, kim biladi, hayda bosh ko'tara olamdi yo'q. To'g'ri adash, degan gaplaring o'rinliq. Da qaynab ketdim. Siz 1 oylik maoshimizga boy bo'lib ketmaymiz. Bizdan bu qitim olgan tweetimizda ozroq masala bormikin deb qoldim. Ozroq aralashganmikin deyapman. Shundaqmi? Cho'qim masala bor. Lekin diqqat qilmasak bo'lmaydi. Har vaqt diqqat qilishimiz kerak. Ma'qul, bo'ladi. Cho'qim diqqat qilmasak, cho'ng ziyon tortamiz. Tushundim, bo'ladi. Yana o'tganda ipkaygan junglardimi ozroq namlik bor ekan. Nam junglarni ilib olsak, biz cho'ng ziyon tortamiz adash. Astag'firullah. Bundan keyin diqqat qilaylik, ha? Diqqat qilinglar adash, diqqat qilinglar. Cho'qim diqqat qilmasanglar bo'lmaydi. Ma'qul. Cho'qim Kiring. diqqat qilib. G'azika, turdika. Oy! Rizongul bu, ha? Keling. Kirib qopsiz-ku. Nima ishlayapti? Qani o'tiring. O'tiring, ukam. Nima bo'ldi, ukam? Ha? Gap qiling, ha? Hey, ma'yus ko'rinsiz-ku, ha? Bir ish qilmaganda, Shundaymi, ha? Qopig'ingizni bundaq turmang, ukam. Hay. Bu jonning qaroyti chog'liqli deyman, ukam. Chog'liqla, ha? Men-ku gez jurnallardan ko'p ko'rgan. Mushu kulib yuradigan ayollarning umrichi nihoyat uzun bo'ladi. Kuling, ukam, kuling, ha? Kulib yuring, ha? Kuling. Ha, mana ishingiz bo'ldi. Hey. Hey, ukam, bu jonda andaq-mundaq ishlar idoramizda ko'ngilsiz ishlar bo'lib turadi. Bundaq ishlarni hargiz ko'nglingizga olmang, ha? Qani ayting, nima ishingiz bor-ti? Boshliq ikkinglarni ishxonaga kirsin degan edi. At deganda itboq emasda bizni nima ish qila adash? Balkim iliq gaplar qulqiga yetib qolgan bo'lsa, balkim shuni chaqirtqandi. Undaq bo'lsa bizni nima ish qila? Qani. Boshliqning oldiga kirib paqayli. Yo mukofotlar, yo jazolar. Yura, Kirib baqayli. Bo'pti, kirib so'zni anglab baqayli. Nima deydi ekan?
Yaxshimisiz boshliq? Ha, yaxshi. Siz bizni Yaxshimisiz, chaqirtqandingiz? Ha, o'ltiringlar. Rahmat sizga. Boshliq, bizni nima ish bilan chaqirtqandingiz? Bira ish bormidi? Shundoq turdi. G'ozi ishkinglar shirkitimizga oz bo'lmagan to'kbilarni qo'shdinglar. Men buningdan bakma qo'shal. Lekin navbatdagi masala bakla ig'ir. Biz buni hal qilmasak bo'lmaydigan o'xshaydi. Boshliq, bu nima deganingiz? Navodi biz suhbat o'tkilni ching tutsaqlar. To'g'ri. U chog'da zavotimizning taraqqiyotida o'zgarish yuz berdi. Siz buningdan xotirjam bo'ling. Biz ko'p o'ylandik. Zavodimizni saqlab qolish uchun ba'zi bir tadbirlarni qo'llanmasak bo'lmaydi ekan. Shunglashqa. Boshliq, deyiningiz qanday tadbir u? Boshliq, nima demoqchi ekanligingizni men tushunib oldim. Qarag'anda, Gulnar, Suriya, erkaklarning beshi kelgan qismat bizning beshimizga keladiganda qilib turdi. Sizlarni oldinglarda men bakmi xijil. Bizning oldimizda xijil bo'lyapsiz. Siz xijil bo'lishni bilamsiz. Girma ishkir, chatal, chiroyli qizlarni agashtirib yurib, xijil bo'lmagan yerda bizni ishdan qo'g'lib o'tishdan xijil bo'lamsiz. To'g'ri, sizning chiroyli pikavingizga moy kerak. Ikkinchi xotiningizga pul kerak. Buning uchun siz bizni ishdan qo'g'lib o'tmasangiz, shular xashaydigan pulni nerdan topadingiz? Og'zingizdan turdi. Sen men bilan qarshilashmoqchimisan? Qarshilashyapsiz. Siz bizni mushkap bilan mushvaqcha aldab keldingiz. Biz qarshilashsak nima bo'pti? Sizdan avval kelgan boshliq hadisda mashina bilan uy almashtirib bizni quridab qo'ydi. Bu boshliq tushib, yana birisi kelsa, ozroq holimiz yaxshi bo'larmikin desak, nədikini siz uningdan oshirib o'tdingiz. Shuni bilib qo'ying boshliq. Sizning ko'rdingiz bayina. Qurut o'z yumshoq bo'lgani bilan qattiq yog'ochni asta yeb tishalaydi. Sen shikang ko'zimdan yo'qlash.
turdi. Mush zavod yangi qurilganda ikkimiz birga taqsimli biya kelgan to'q. Mahmudni mush zavod ko'tkash uchun xili ko'p paloqchigan shuma. Helim yaxshi biz bu yerga rahbar bo'lmadik. Amalimizning yo'qligi Mahmud ko'p foyda oldi juma, ha? Raskatni qilsam, mening ko'nglim bakli yerim bo'lyapti. Ko'nglingni yerim qilma adash. Hey, biz berib Mahmud izlab qo'yandik ya. Uni izlagandan nima foydasi bor? U ya bizga yordam qilamizmi? Hey adash, og'in degan bag'o hadab qo'ysinmi, birga hisob emasmi? Bak, maysunib ketma. Jura, ko'nglimizni eshib kelaylik. Bo'la, mana. Adaş. Biz ikimiz uzun yıl birge işledik. Hem ağine hem hizmetdaş. Artık işlerge başka durup nima iş qilamiz? Ha? Senga harig'imizni ichib, ko'nglimizni xush qilayli. Mening qo'limdan bir rom kichib qo'y, ha, adash. Ala. Bir qadakdan ko'tarib deydi. Men zavodimizga ko'p kuch chiqargandim. Allah bugungi kelganda ish o'rnimdan qoldirilishimni faqatla o'ylamabdi ekanman. Ko'nglingni yerim qilma adash, ko'nglingni yerim qilma. Sening mush kasbing, mush talanting bo'ldi ekan, har qanday joyda hargizmi yadi qolmaysan juma. Ko'tira adash, ko'tira. Ichib qo'ya. Ha, ola. Ola adash, ola. Ko'p ko'tirib ha. Bula adash, zagoskunda yaqib qo'ydim. Bula, ko'tira. Ha, ko'tira adash, ko'tira. Ha. Aha, belli. Ha, bunu sala ağzınğa. Bula. Ha, yaraysan. Muşçayvağı adaş. Muşçayvağı qara. İkimizden halmon qilishadigan joyimiz juma. Ha? To'g'ri. Ko'rdingmi? A ko'ldik o'daklarni ko'rdingmi? Ular uchib ha? Kelgusi tog'i bizmi ashlarga o'xshash uchimiz juma. Ha. To'g'ri. Qapig'ini ichib o'ltira, qapig'ini ichib. Acha, bundoq bir o'ltira. Men seni qo'shib qolay. Ha, ishimiz. Ha, qolg'ich ishimiz juma. To'g'ri, ishimiz.
Çayınızı içmey xiyalga çöküp o'ltirib ketdingiz-ku, vaqt bo'lib ketdi. Haraq içmeydiniz. Akşam haraq içip xudingizni bilmaysiz. Nima ta'sir qilgan sizga? Xotin. Men xizmatimdan qoldirildim. Nima deydigansiz endi? Hey. Biz qanday qilamiz? Ya mening ish o'rnim bo'lmasa, siz zavodning eng yaxshi ishchisi, eng yaxshi priyomchigi edingiz. Bu ularning nima qilgani? Bo'ldi qila, xotin, bo'ldi qila. Shu topda mening beshim qaytib o'tdi. Endi balani qanday o'qitimiz? Men bu uyda bekor tursam, sizmi ish o'rningizdan qoldirilibsiz. Bizning ya ish o'qitimiz bo'lmasa, sizmi boshqalarga o'xshash zavoddan qo'yinim o'g'ri, qonjim o'g'ri qilishni bilmadingiz ya. Endi bundan keyingi kunlarimizda qanday o'tkazamiz? Oy. Bo'ldi qil, xotin, tagavama. Xudoyimning bizga otig'ini bordi. Hey. Hey! Hey! Meni chaqiratamsiz? Ha? Nemish uka? Qulug'ing tongmusining, ha? Yo'q, qulug'im chiroqni ko'mdingmi? Mushundaq mangsang, mazaliqqa borsa, mazaliqqa. Mazaliqqa? Ha? Voy. Mening mazaq bordiganligimni qanday bildingiz? Yo'q, Xizrga yo'liqmagansiz, ha? Nima deysan? Candan doydungmi? Candango toymadim ukam. O'g'u jon tasadduq qilg'idaqo og'inam emas. Lekin birodarchiligimiz nihoyatmi quyuq edi ukam. Nimanda kep tushirmaydigan bir nima san, ey? Meni gap tushunmaydi deyapsiz. Tilig'ingiz o'g'irlik bo'ldi ukam. Og'inamning o'lim paytisiga kechikib, lahoylab yurmasligim kerak edi. Aslida men doktorxonaga berishim kerak ekan. Hozir bizim doktorxonaga borgin. Rahmat ukam, rahmat. Xo'sh ukam, xo'sh. Hey bechora, yosh bola ekan. Oy. Qalangizning suyi bormi ya? Qayerganda qayer tatiqliqlar undan ortiq deb. Xapoman ukam, jiddichilikda men shu o'zimni besolamay, shu endi Ha, nima o'zingizni besolamay? Tazimi bir. qarang salim, men shu og'inamni sizdan so'ramoqchi edim. Og'iningizni mendan so'ramdingiz? Yo'q, men siz og'inamni tonimaysiz-a, to'g'ri. Bu kimdiki qayerlar yoshlarni eshib ketdi-ku, saram. Başını bakıydım, başını dostum. Oy! Oy, adam bama! Bu ne bu gitti? Oy, can! Nima bo'ldi? Ha? Nima ish oldi? Mo sarang adam meni qo'rqitib etdi. Mushuma? Ha. Yo'q. Men shuma? Aldirashliqda. Meni xotinimni sen nima deb qo'rqitsan? Men qo'rqitmadim. Men faqat men uni Meni xotinimni yana nima ish qilmoqchisan? Ha? Yo'q, men bir nima qilay demadim. Men faqat uni bir qitimla besib oldim shu. Ha? Buning gap qilmasam yana boshqa boshimam. Yo'q, mening boshqam yo'q. Siz xato tushunmang, ukam. Siz xato tushunmang. Yoqimni qo'ydim, o'tinib qolay, ukam. Men faqat uni o'lgan o'xshaydi deb qopdiman. Shu. Sen uni
Ölsü bulayla verdi degan metan. Yo'q. O'likning mi igisi bor? Uqdingmi? Ha? Men senga deb qo'yay. Sen adablab qo'ymasam. Bo'ldi ukam. O'shingni yig'olmaydigan o'xshaysan. Tutavamang. Yana mejiyaversangiz, men og'inamning o'limiga kechikib qolman, Juma ukam. Ha? Unda qilmay meni qo'yib o'tang. Men xatolashibdiman shu. Meni qo'yib o'tang ukam. Voyjon. Uf. Jinimni og'ili tasliq qoldi. Uf. Voy. Ukam, men qo'lingizning xili kuchi bor ekan, Juma. Voy. Hey, ukam, yana azroq siqib turaverganmisan, oldingda o'lib berakanman. Bo'ldi. Sen bilan gapda qalashmay. Mening shu oxirim. Men uning o'limiga kechikib qoldim. Kim u? Mening og'inam-chu. Qaysi og'inang? Hey, ukam. Mening o og'inam-chu. Bachchiq gap qiladi. Og'inam o'zi valoqda kirib bo'lgani bilan, lekin uning xotinidan qo'rqadigan odati bordi. Xotindan bakli qo'rqadi. Bir kuni uyga borsam, xotin ichki so'qishib qoldi qara. Qarasam, og'inam karvatning ostida turdi. Xotini bo'lsa, karvatning beshida yo'g'onni o'qishdan birini tutib turibdi. Men kirib, "Ey, nima ish bu?" desam, og'inam karvat ostini qo'la o'mlab chiqib. Yenimga kelib, "Nima deydi demaysan? Turdi. Birdan kamay turgan bo'lsang, men xotinim tizinlab, yal urgandan keyin, andin karvatning ostidan chiqmamdim" deydi. Bak qiziq gap qildi u. Shuning bilan men nima dedim demaysan? Navoda men kamigan bo'lsam, a karvatning ostida turaverib, aslining o nozik bilan chim bo'lib qoladi dedim. Qarab kam. Shu og'inam mashina hodisiga uchrab, mushu doktorxonada yetib qolgandi. Boyiman sening ayolingni shu og'inam o'xshaydi deb oldiga bo'ldilar. Rahmatli og'inam bizdan vaqtsiz ayrilibdi emasmi, ukam? Mashina ko'mamgan. Sana gap qilaman deb kechikdim, ukam. Kechikdim. Nimaga kechikdim deysa? Nimaga? Ukam, uni balkim peshinga olib chiqishi mumkin. Men shuning ulgurmasam bo'lmaydi. Shunday qilay. Xo'shamsan, ukam. To, Xudoyim. Nima shop ketdi bu endi? Tushundimsiz. Sizning ismingiz Arzugulmi? Shundaq. Siz tashqi kasallar bo'limiga almishing. O'rningizga mashina hodisiga uchirgan bir aylan kirdi. Hodisiga uchirgan demsiz? Shundaq. Kimkan u? G'ozi deydi-ku. G'ozi? Hajab o'ylanib ketdingiz-ku. Tuqqiningizmi edi? Yaqay. Yaqay. Amsa shundaq bo'lsin. Tayyorlik qilinglar.
Ay Turdi! Oy, Turdi! Oy! Bu yoqqa o'ta. Mana. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qanday teshqima? Voy, qanday qilay Turdi? Oldirashmi nima sen nagibangdan? Ey. Ko'zing qizdirib ketibdi-ku, ha? Voy, buni dema, vijdon azobi bo'lmamda adash. Vijdon azobi. Vijdoning ko'zingga tepibdi-da. Shuni demamsan adash, shuni demamsan. Idoramizniki heliq chiroyli Oyshamni bilasan-ku adash. Shuning ishi bo'lmamda adash, shuning ishi. Bundaqda bu kasatdan qo'y shaharga hammaylan taniydi. Shu Oysham bilan birga komandirib qo'yib borgandim. Ikkimiz bir kuni kashda birga o'ltirib azroqda ishishdik. Keyin ikkimiz uxshmayla bir yotoqda yetib qoldik. Ertaganda qarsam Oysham erim üzgülemaydigan bo'ldim deb yig'ilib turibdi. Men uningga qarab Salima bilan ikki bolam yodimga kelib qattiq yig'lab sapdim adash. Shuning ko'zing qizdirib ketibdi deysizlar, ha? Bu yoqqa. Bu yerda o'tiraylik. Hey, anladingmi? Ha? Nimani? Abla, sen anlamabsan-da. O'sha og'inimiz G'ozi bog'u. Ha? Tuyuqsiz mashina orasiga uchrab qazo qilibdi. Voy, nima deysan-da? Voy, rost. Oplama ishni. Men shu bugun peshinga ulgurib, uning namoziga bormoqchi edim. Oplama uqmabdim-la ajab. U soxta. Chapsan bo'laylik, gapni oz qila. Va peshinga ulguramizsak, shaturdi. Nima deysan, oy? Atdigandila o yo'lda men uchrab, Mahmud adash, oqshom xotinini bir xo'shal qilay deb soqol burtimni pak qirdirib, yiniq kelib yossam, bir chaq bo'lganda yuz ko'zimni silab kelib, "Voy, tiqchatamsiz? Tez o'rningizdan turing, erim kelib qolsa, teringizni tatir so'ydi" deydi. Shu achchig'imda xotinimni kichi urib chiqdim deydi. Men hayron qoldim. Shuning bilan men uningga adash, xotin deganni shunchavala urgan bormi? Ha? Bunda ursang o'ltirib qo'ysan, desam, "Nadikini? Xotinni emas, men kechichi o'zim urib chiqdim" deydi qara. Mashni ko'ring. Ey, men demadimmi, shu olvosning kasabitidimikin deganda kelib chiqdi. Rost. Nima deysan adash? Ey, gapni oz qilaylik. Peshin vaqtiga oz qoldi qara. Chapsaroq tarat elib, uning nomisiga boraylik. Shuna qilaylik. To'g'ri, shuna qilaylik. Ikkimiz kichigimizni tatitlar birga o'ynab cho'ng bo'lgan. Ayoldan qo'rqadigan kesli uning beshig'i chiqdi dina adash. Nima? Datsuni beshigida o'ylab qo'yibdi ekanmi, ha? Nima bilan deydigan adash? U kichigida onasidan qo'rqatdi, hozir xotindan qo'rqdi. Voy qarindishim. Voy qarindishim. O'ylab ketdi. Bu qanaqa bo'g'ini? Ha? Asta ketib olamdi. Bu odam yo'q ekan. Mang'ayli. O imkonsizchilik bu. Ha. Seni uyingga olib qo'yay adash. Bunda ko'chada yuraversang, xotining yana boshqa erkakga olmasin juma. Diqqat qil, ha? Ko'chada bunda yuraverma. Jura. Mushkamning xotinlarga bir narsa tegil bo'lmaydi. Bugungi ish topolmay sakirib qo'ysa. Ha? Shundoq. Ish topolmasam meni kim akirib qo'ydi? Mana akirib qo'yay. Tazmi bir ish bo'ldi-da bu. Amal yo'q. Uyga kirmsang bo'lmaydi adash. Bu kızını Allah. Oyuncak oldu kızım.
bo'ldi? Balalar top tepib etdi. Ay, boshqa yerda o'yinsanlar bo'lmamda. Mush yer top tepishkicha. Tozimi? Ha, xotining chiqdi, xotining. Qoldimi? Ozgap qil, ozgap qil. Nega bor? Xotin ko'rib qolibsiz. Hech nima bo'lmabdi. Ey, xotin chiqa bo'lsa chiqa. Dadam keldi, appa. Hey, xotining ko'rib qoldi. Ha, yig'lamang qizim, yig'lamang. Hech nima bo'lmaydi. To'pini ilib olgan nima bo'ladi? Sizmi ranjimangmi? Ha? Turdimi, qaytib keldi. Kashkichi ko'chada lag'aylab yurgicha uyga kirib, uyning ig'rinik ishlarini qilib qo'saqning g'amini qismamdi. Uningcha bu uy kerakmi, emas? Xotin, bundaq vaqirab ketmi juma? Mo'shunaq vaqirab beradigan bo'lsang, yuqori ovozli naqshchi bo'lib ketsan. Birazdan mushugi yo'qab ketsin-chi, qara, bunda izlab chiqib qo'ydi. Ajab izlamadingmi meni? Sen-go meni izlamaysan, lekin sen yo'qab ketsang, uzun yil qadinas bo'lgankin, men seni izlayman. Qanday dedi Mahmud? To'g'ri. Teshig'i chiqmay, uyda darsingizni takrorlang bo'lamdi. Yig'lamang. Teshig'i chiqmasangiz mush ishmi? Jura adash xotiningni oldi bo'layli. Tuzlik gap qiljima, ha? Adash. Xotinni oldi oldigan qilib ikkilan birlashib olgan xotin emas u. Gap deganim bunda o'ylab beqib gap qildigan gap. Uqdingmi? Ha? Oldi bola. Sen kirib oldi vaqin. Bunda demabsan? Bo'ldimi? Adash. Xotin! Adash. Asiya, qavat qayshini qaranglar. Adash. O'kirmabsan? Men xo'sh. Dada! Xotin, voy qizim. Beshingizga qattiq tegmagandi, ha? Og'rimagandi, ha? Ha, nima poqtashgan so'ymida qaraysiz, o'ltirmamsiz? Voy, jinim xotin. Men kishilarning birayuz ishlarni kiyib tishvatganini anglagan. Lekin poqining so'yim tashkini anglab boqmabdi ekanman. Ishingizni qiling. Yuring qizi. Men adashni qaramamdigan. Uy kirdi ishkim yarmida, do'stim turib. Xap, bu qitim xotining chiqiribasiz-ku, yana oldim kelasan. Ha, yana meni zalq qilyapsiz-ku. Sizning dardingizdan oz totdimmi men? Meni yana shunday zalq qilamsiz? Rost deysan xotin, rost deysan. Mushu mening dardimni jiq tortyapsan. Mushu qo'ygan o'pkidak samirib ketdi deb chiroyli qo'yib ketdingmi? Dastonga bakli yorishadigan xotin, bakli yorishadigan. Rost. Voy, oz gap qilasiz. Topgan targinimni yig'ib, mush o'yin tutqunimgacha jiq to'ydim. Sodiqan ketay xotin. Undaq jiq gap qilma. Men shu o'limga loyiq, shundaqmi, ha? Iniq anglayvering. Men-chi bu uyni-chi tutmayman, davotman. Angladingizmi? O'lgingiz bo'lsa o'ling. Men nima kunlarni ko'rmadim, ha? Uchamga bir qilliq narsa atmay, mush uyni tutqunimga jiq to'ydim. Bularning hammasi-chi bugun tugisin. Men-chi siz bilan ajrashiman. Jinim xotin. O'zingni bishol-jimi? O'zingni bishol. Voy, bo'ldi qildingmi? Voy. Alloh, elim yaxshi. Astag'firullah. Kirmabdi ekanman juma. Ha? Kirgan bo'lsam balaning cho'nti qilarkanman juma. Ya, asta ketib olay juma jonim tegish vaqtida. Sen ma'ning qilib yurgan ishini ko'rang. Voy. Sen to'la ochig'ini keltirmi juma? Voy, sizning qanchalik ochig'ingiz bor edi? Sen gap yondirib o'tiribsan, elib qolmush piyoli bilan kallamda. Dada, atmangchi. Atmang, dada, atmang. Atmaymi qizim? Atmaymi? Bo'pti, atmay qizim. Pulning yo'qida ortiqcha chiqimdor bo'lmaydi. To'xtab tursini. Buni sirtqa tashib yutay. Hey jinim adash. Akşam öyle kirmegin olmay, nahayet yaxshi bo'pti. Kirgan bo'lsang, qochining pushiga bishing sanjilib qolgan bo'lsa, baland qoladimi emasmi? Kirmaganimmi obdan bo'pti ekan. To'g'ri. Kirgan bo'lsam qochiq qutida sunib,
tugakan. Shu emasmi? Ey, xotinim yomonlab ketdi, adash, yomonlab ketdi. Endi qanday qilaman? Nima kunni ko'raman deyman. Tova qildim, tova. Shuncha yillardan beri qadin isladek yaqin o'tgandim. Amdilikda meni tashlab ketdi. Xotinsiz turmush nima degan zerikishlik. Mahmudjon! Oy, Mahmudjon! Mahmudjon! Oy. Assalomu alaykum. Qanday ahvolingiz? Yaxshi. Qani uyga Og'ingiz Mahmudjon uyda bormidi? Uyda bir narsa yezayotgan edi. O'zi chiqmay sizni chiqartibdi-da. Yo'q, aldirash bir narsa yezayotgan. Kiring. Ma'qul. Marhamat. Voy! Assalomu alaykum. Va alaykum Qanday assalom. Mahmudjon? Tinchlikmi? Kela do'stim, kela. Salomatchilikmi? Obdan turdikmi? Salomatmi? Salomat turdim. Uzun bo'pti ko'rishmagida. Kela o'ltir adash, o'ltir. Bormi sen, ey? Sen o'ltir. Qani. Ilohim. Amin. Allohu akbar. Salomatmi? Ko'rishmagida uzun bo'pti. Ko'rishmagida uzun bo'pti. Voy, siz meni tanimidingiz, a? Rostlikdan yomon Men qopdim. 5-6 oydan oldin kelgan chaqda siz dub-dugilak bo'lib ketib ekansiz. Mana hozir o'riqlab, xuddi usulchilarga o'xshab qolibsiz. To'g'ri dedi. Usulchilarga o'xshab qolibsiz. Tamoq yemaydi emasmi? Shundan sevib azad o'ltiradi asha. Bo'ldi. Voy. Xotin, choy qo'yinglar mehmonga. Jinimada, sen bilan ko'rishmagil uzun bo'pti emasmi? Bakli uzun bo'pti. Sevinib turatdim. Shundaqmi? Ko'miz sen odam seg'inamsan, ha? Sening meni seg'indiganligingga men taqatli ishilmayman. Men seni har doim o'ylab turman, qara. Har doim o'ylab turman. Unda degan, men seg'inaman sen adash. Seg'inaman. Mush yaqindan beri olama chiroyli qo'kib borsan juma, ha? Qarama o'ylaringni. O'ylanib ishtaq, yaxshi oldik adash. Ya Mahmud, ma'u xotiningni almashtiratmagansan? Nima deysan, adash? Ma'lumsa almashtirib olgan. Boshqa kelgan chaqda semiz yo'g'on xotin oldimga chiqqandi. Mana endi bugun kelsam, o'roq bir xotin oldimga chiqotdi. Rost, shunga qarab, men seni almashtiratdim ekan debdiman. Rost aytman adash. Unda nima gapni qilsan adash? To'g'ri qoldik. To'g'ri. Choy ol adash. Ko'nglingiz kammisin juma? O'sha 5-6 oydan oldin kelgan chaqimda semizdingiz. Mana endi o'riqlab shundoq zilvo bo'lib ketibsiz. Hargiz ko'nglingiz kamsin. Alog'ini bo'lganki biz mushlab chaqchaq qilishimiz. Rahmat. Isha adash. Nandini ol adash. Nandini. Bunda qisqchayin ishmigil uzun bo'pti. Bugun bu uyga qadiming yetib qapti. Gapning rostini eshitsam adash. Men xotin bilan uzun bo'ldi. Xotin yomonlab ketdi. Rost. Nemish qamda? Nemish qiladi deysan? Men shu uyga bir puncham pul akirmagandan keyin xotinning ko'ziga döv ko'rinadigan o'xshayman. Xotin yomonlab ketdi o'ta. Nega yomonlab ketdi? Nega yomonlab ketdi adash, onsiniki ketmamdi. Turib shu xotinga ichim og'rib qoladi.
Men bilan yangi to'y qilgan chog'da ikki mag'zi qip qizildi. Uyning ichida dik kiyikdek sakrab yuradi. Keyin Japanimo yetkichi tatdi. Oningimi tas o'g'il bo'ldi. Mush ko'ch-ko'ylarda uning bilan menib qolsam, al og'ini balla, "Ye turdi, hadang bilan nega mangding" deydi. Qaraganda oyoqlaring qirib ketgan o'xshamamdi. Bechar xotinni emgak izvatdi-da. Oningimi o'g'il. Ha, jinim xotinim. Turib uningga Choy ichadi, choy icha. Rahmat. Ketkili xili bo'lib qoldi. Zal qancha kun bo'ldi? Hisoblab baksam, bir ay 25 gün, yana bu jami qancha, bu o'ylab baksam, soatin qancha bo'ldi? Soat 3 bo'ldi. To'g'ri, 7,5 soat bo'pti. Nima ketdi? So'raveram sen, dedim-ku, uyda qandan keyin yeydiganga, ichdiganga narsa kerak bo'lmagandan keyin shu onasi uyga yomonlab ketdi dedim-ku. Mundaqda. Endi tushundim. Boshqalardan anglasam, ish o'rnining qoldirilganlarga ozroq pul berdi ekan deb anglab, zavodga qatirib, oyog'imning chamimi teshilib ketdi. Keyin qanday qildim demaysan, shahar boshlig'ining ayniga qo'rqmasdan yuragimni qattiq qilib, udulla ustida kirdim. Mundaqda. Shahar boshlig'im sen bilan bizga o'xshashli odamga, u mening gapimni astoydil angladi. Ikkimiz texi og'in bo'lib ketdik. Shundaqmi? Rost og'in bo'lib ketdik. Rasman. Men bu dadimni rasa to'kdim. Ikkimiz Ahmet chiqib ketdik. Shahar boshlig'i nima dedi, ha? Ashpol qo'lim mutakkan bo'lsa, ayolimni akib olaman deb o'ylagandim. Biroq nariligini deysan? Shahar boshlig'imi o'pul texi amillashmidi. O'pul amillashsa, sizlarning zavodinglarga beramiz. Siz xotirjam bo'ling deydi. Men shuning bilan, "Bo'pti, shahar boshlig'i, amillashmagan bo'lsa, amillashgan chaqda bizni chaqirtasiz" dedim. Shuning bilan chiqib ketdim. "Xo'shamsa" dedim. Hay. Aladash, alale. Jinim adash. Mushu ayol kishi bo'lmagan uyimichu mazog'ili o'xshab qolar ekan. To'g'ri deysan, adash, to'g'ri. Mushu ayolim bo'lgan bo'lsa, issiq bir qoch osh yegan bo'lsam, sen o'xshash bir og'inamga ishqonimni to'kib olganimning o'zimi bir yaxshi ish bo'ldi adash. Ko'nglimni ichilib qoldi degina. Ras. To'g'ri, to'g'ri. Mahmud. Ras deyman adash. Men, to'g'ri, men mangay. Adash, men mangmasa bo'lmaydi ekan. Men mangmasa bo'lmaydi ekan. Allohu akbar. Qo'shamsa adash. Keyin qaytib kelaman. Keyin qaytib kelaman. Tovoq yeb mansam ummamda. Xotiningning qo'lining ta'mi bor ekan, Adash. Xotin qaytib kelgan chaqda, Xudoyim buyursa, men sizlarni uyimga chaqirdim. Rahmat. Xotin bilan yarashgan chaqda xotinni olib kelaman, Ma'qul bo'lsa.
Shundoq qilib, xotinim pek kammidi degan. Shunda xotinim hech kamidi. Qanday qilsam bo'lar? Bu bo'lmabdi. G'oz bilan maslahatlashib, berib uni akab qo'yaylik. Hammani oladish. Ya. Amin. Allohu akbar. Ma'qulam Sadash. Rahmat sana. Biray shu samin izdan hajma. Ma'qul. Hisobotni qilib o'tam. Dadangizga tuyoqsiz xush qilib aytaylik, nechkining yaqi siz yurganda qayerlik. Mening dadamni pek ko'nglim kelib ketdi. Oy. Chiqing qizim, dadangizning oldiga chiqing. Bo'ling. Dada! Oy, canım kızım. Yaxşı turdunuz mu? Ha? Oy. Görüşmeyeli uzun boptu. Apa, dadam keldi. Apa, qarang, dadam keldi. Qarab tursiz-ku, kiring uyga. Kiring, dada. Kızım, Ha? beni sevindiniz mi? Ha? Men mi sevindim? Qani, kampit ya. Kızım, nemişqa qaytib keldinglar? Ha? Momam bizga o'g'il bolaning beshig'i kun tushganda asqatmagan yaxshi ish emas, uyinglarga ketinglar dedi. Texi, appamga pulni berdi. Oy. Naqbiyatlikni oshkorlab qo'ydingiz, ha? Çay iching. Ayol kishi uydan yomonlab ketsa, keyindan berib ekiladigan ishmi yo'q, ha? Qiziq gap qilgansizlar xotin. Yomonlab ketgan cheg'anlarda bir ozroq bir krak qo'yib qo'ygan bo'lsanglar, og'il baratim emas bu. Krak bo'lmagandan shu o'zingni qaytib keldi deb o'yladim shu. Bo'ldi. Balani qo'yib, yuz ko'zingizni yuyib, soqol burtingizni ep, tamoqingizni yeng. Bo'ling aka. Soqolim usib ketibdimi qizim? Apsi, nima dedinglar? Soqol burtingizni eling dedim. Avval qo'sqimni to'xtab olay, ondan keyin soqolimni olay juma. Qo'sqim bayli echib ketibdi. Bo'pti. Ma'qul. Çay iching, dada. Voy xotin. Tamoq keldi. Tamoq yanglar. Tamoq chiqarishmanda. Rahmat. Eling qizim. Sizmi keling, appa? Choy. Eling. Rahmat. Choy yo'qdir-da? Ha? Bo'ldi. Oy, merkan. Bo'ldi. O'zim qo'yay. O'zim qo'yay. Bo'ldi. O'zim qo'yay. Bo'ldi qiling. Aslida men obdan xotin tonlasizlar. Lekin anangning Bo'ldi uyiga qiling turdi. Hajab maqtab ketdim. Bo'ldi. O'tgan ishlarni tagimay, ha? Çay iching, qizim. Dadangiz pek ko'p gap qiladi ekan, ha? Dadamning gapi rostku.
Akıllı kızım. Bir demdala dadаңыз tarafga o'tib ketdingizg'u. Dadаңызны. Kulağının tembe Qaysi sexini sizda? başıkçıl tatlıkçı mı xotan ha? Acayip tatlık. Qanday qopdi? Tamağınla okşap Okşattım. gitip de. Uzun boptu ki kulağından tamak yemigili. Ha? Anağının üyege gitip işleyenla tatilip etken okşamamdı xotan. Ha? Tamağınla belki azlap gitipdi o. Ha? Tamakni jıq-jıq yap samiringlar xotin, samiringlar. Samiringlar. Apa yemamsiz? Sal turib. Ha? Hey ağine, turda nemiş qadı dikin bir körüp gille, ha? Berkemem da. Şundaqlayla adaş, şundaqlayla. Mana adaş. Ha, uzun boptu uni ko'migili. Oldin qatim u ayolim ketdi deb atatdi. Soat qanday bo'lib ketdikin tang? Onu bir berip yoklap qo'yla adaş. Körüp gelle nemiş qilayotgandi o? Shundaq qilayli adaş. Seg'inibmi qolgandim. Bosaq borayli. Bo'la, Nerede de onun ye? oldimizda. Ha, bule. İki kilo kaptı. 8 kiloluk. Bana da canlap vereyim ha? Ha, bo'ldi. Rahmet de. Ana, arzmaydi. Qara bunun Voy, voy, voy! Qada havalan turdi. Shuna Bucha qada havalan. Ha, o'tiringlar, o'tiringlar. Bo'ldi, bo'ldi. O'tiringlar. O'zim o'tirdim. Avarıma buldu. Ha. Oho, oy. Oy, yaxshi ish qilibsan qo'y, mana Voy, turgan joyi joyi. chiroq bo'lsin. Aynen, Rahmat, Allohu akbar. Yaxshimi, salomat edingmi? Tinchlikmi? Men bu har qaysinglarning yodiri balkaman juma ha. Oy. Meni unutib ketdimikin deb o'ylabdim. Xotin kamsiz sizlarmi kamamdikin deb o'ylabdikanman. Ey, gachchidim shu uyga kirib, xotinga deb lama aytgizmaymi? Qandoq dedim, ha? Ay, Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. rahmat, Avaruma, rahmat. adash, avaruma. Adash, tijoratini qil. Ha? Tijorating oqsin, adash. Tijoratini qil. Shundaymi? Ish olamiz. Voy, chataq yo'q, qo'rqmangchi. Avaromigina bo'ldi adash, avaromigina. Avaruma, adash. Kun kunlab o'ltasam buni aldigan xaridarning tayini bo'lmasa, ha? Buni qo'yib qo'ysam o'g'rining elishi natayin. Ha? Navoda o'g'ri oldima, xotin, ha? O'g'rining yaqisi isildi, g'azozligini boshlaydi. Shuning bilan o'g'ridan pul undirib oladi. Xotirjam bo'linglar. Va nima avarchilik bu? Do'koningni chiroyli ochsangmi bo'lmadimi? Nima var o'lsa? Hey, Shu emasmi, adash? Xotin yo'q-ku. xotinni deysan-ku, ha? Xotinni sen elishmaganmisan, ha? Davomli meni xotinimni so'raysan. Unda gapni az qil, bulamda Mahmud, ha? Voy, xotinning gapini qilmadik bo'ldi, adash. O'zingni avval yaxshi-da? Ha? Yaxshi bo'lsa bo'ldi-ku. Hey, avolimni so'rab qilding-ku, ha? Mening avolimchi hozir shundoq yaxshi. Ha, yaxshi bo'lsa bo'ldi-ku. Seni ahvoling yaxshi bo'lsa, biz Shu emas bu. xotirjam adash. Biz qo'shulimiz. Intayin qo'shulimizdagina taqa. Bu mollarni sotolmay ichib pishib turgan gap. Ey, kim shundoq deydi, mollarini sotamaydi deb. Mana biz kelsak, mollarni sotolmay chivin qurib oltamamda. Ma gap keldi mana. Ey, qaydalar, gapni qilmay, ozroq o'tiringlar, ha? Ozroq o'tiringlar. Rahmat, bo'ldi, bo'ldi, rahmat. Hamma o'qitini qil, chaqchaqni qil. Ko'rishamiz, ha? Ko'rishamiz. Aman adash. Xo'sh. Hey, Tijoratda yaxshi olsin. Bolaga, ozroq tilim, Rahmat, bo'ldi, rahmat. Avaruma, Bo'ldi, amma. Avaruma, bo'ldi. Bo'ldi, tijoratini qil, bo'ldi. O'qitini qilyapagin. Nima qilamsan? Qo'shamisa, ha? Meni tashlayotmay. Bunda pat-pat kelib yo'qlab turinglar. Kechirsiz, men xato kirib qoptiman. Oy, ishi qayoqda-ti? Men yo'qkan. Bo'ldi. Men chiqib ketalayman. Avar qildim. Kechirsiz, xato kirib qoptiman. Qachonli bo'lsa bir yerlarga xato kirib qolgan ishim bor mening. Nerede?
Yaxshimisiz? Yaxshimisiz singlim? Boy ishxonaga kirib chiqib ketgan edingiz. Men bu yerga Bira ish bilan kelganmi? boya ishxonaga kirsam, sizlar bekla oldirashgansizlar. Shuninga bu yerga saqlab turgandim. Nima ish bilan kelgan edingiz? To'g'ri, onsam sizlar bir direktor qabul qilgansizlar. Nima bo'ldi? Siz xato anglab qolibsiz, aka. Bizning direktorimiz bor. Biz xizmatchi qabul qilmoqchi. Voy singlim, sizlarga direktor lozim emasmi? Direktorimiz bor tursa. Bu qiziq ish. Sizlarga Men sizni direktor ishxonasiga boshlab boray. voy mundaqdan ma'qul. Yuring. Mush ishxona. Nima direktor? Nima? Qarang. Yo'q. Boyatir men shundaq sizning oldingizda o'diq. Boya ko'rishman degan edingiz-ku. Yo'q. Siz xato tushunib qolmang. Boya men oldingizda bekli o'diq ketdim. Shuningga gaplarni ag'il-tag'il qilib qo'ydim. Voy aka, men sizni boshlab kiray emsa. Qarang. Direktor yaxshimisiz? Qani qarang. Direktorimiz bor ekan. Qarang. Direktor. Kiravering. Marab turmay kiravering. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? To'g'ri sizdan ahvol so'rab bo'lgan. Direktor. Men chiqdim. Yaxshimisiz? Qani o'ltiring. Bo'ldi. Men o'rtiray. Nima desangiz, men davomli uyimga kech qaysam, xotinim meni o'shnoq bo'lsog'ida o'rtirg'izib qo'ydi. Nima? Ayolingiz bo'lsog'ida turg'izib qo'ysimi, ma'qul deb turamsiz? Men qarang singlim, men sizga aytsam, o'sha kechalari xotinimdan qo'rqib, yana shu qo'rqib datlarimni shu she'r qo'shaq yozaman. Rost, to'g'ri, yana bir ish. O'tganda bir qitim loteriya bileti olgandim. Qarsam 50 ko'y chiqibdi. Oy, sodiqxon ketay singlim. Menga 50 ko'y pul chiqqanini hargiz xotinim bilib qolmasin-chi? Bo'lmasa o meni uyning bo'sog'isida turg'izmaydigan qilyapti-da. Sizni o'tirib qolay singlim, hargiz demang, ha? Hargiz demang. Nima? Qarang singlim, oldingi kuni bor-ku. Chiroyli xotinim bilan obdalla jo'jonlashib qoldim. Nimaga so'qishib qoldinglar? O'tirimizda-ku boshqa ish yo'q shu. Singlim, tamakingiz bormi? Nima? Oy, Allah. Siz ayol kishi tursangiz sizdan tomoq so'raganim qiziq bo'ldi-da, belchog'da o'zimni bilmagan holda mush xotinimdan aroq so'rab qolma. Rost? Qiziq ishda bu. Nimaga so'qishib qoldinglar? Qarang, men mush xotinim bilan shundoq inoq o'tgan bor. Biroq xotinim shu adrin kashkicha, "Hey turdi, ha? Mana pulimizni dadam opam beryotdi, ha? Bolamizni ocham beqib beryotdi, oshnimizni akamlar beryotdi" deydi. Siz bo'lsangiz adrin kashkicha lag'aylab yurib, bir puncham pul akirmaysiz. Men bo'lsam nomusini o'lay da'votiman deb beshimni o'choq qilib yutdi. Bo'ldi, endi tushundirmang. Yo'ldosh turdi. Bira ish bilan kelganmidingiz? Voy singlim. Siz
Oy, birdamlar ichida mening ismimni tutib oldingizmi? Bahoy, tutilish qobiliyatingiz bakli yo'q ekanmi sizning? Ey singlim, anglasam, sizlar shirktinglarga bir direktor qabul qilmoqchi ekansizlar. Nima? Nima dedingiz? Shu G'ozi bilan Mahmudlar televizordan ko'rgan o'xshaydi. Ular meni sen hisobot qilaman, hamma ishlarni puxta qilasan, sen direktor bo'lishga loyiq deganda, shu mushaga kelishim singlim. Xato anglab qapsiz. Bizga direktor lozim emas. Bu yerning direktori meniman. Bu sizlarning o'yaga direktor lozim emaskanda kechirsiz singlim. Nima dedingiz? Bu yerning direktori men. Men xatolashqa o'xshayman. Men kechirsiz. Katib ishxonaga kiring. Oy. Nima ish direktor? Bu kishini uzatib qo'ying. Bo'ldi. Marhamat efendim. O'zim chiqib ketalayman. O'zim chiqib ketalayman. Uy, Alloh. Marhamat. Xo'shamsa, o'ylab bering. Voy, Turdika. Voy. Yoqibchangu bu, ha? Yoqibchangu bu. Bu yerda o'tiribsiz-ku. Yoqibchan, teshqima. Yaxshi aka, o'zingizcha. Shu kallamni sagitay deb mushada o'tirishim. Keling, bir o'tiraylik. Qani o'tiring. Turdika. Idingizdan o'tmayotgan bir ishlar bormi qandaq? O'zingiz yolg'iz bu yerga kelib qopsiz. Agar bir ish bo'lib qolsa, menga dang. Hargiz qalayimqan ishlarni qilib yurmang. Men o'ylayman, fikam, mushu daryoni asr qanchalik shig'il bordi, ha? Jiqdi axchan. Turdika, sizning qalingizdan o'tmayotgan bir ish bo'lsa, menga dang. Biz birlikda hal qilsak bo'ladi, menga dang. Fuka, ideyadan o'tmaydigan ishlarga jiq. Hech qanday bir ishning tayini yo'q. Mana mushu yerda o'tiribdiman. O'zingni ko'rib turibsan. Nima ish qilsam bo'larkin tag? Turdika, mush ishqimi o'lib o'lish ketamdi. Unda qilmang, Turdika. Jinim ukam. Men o'lsam sana nima foydasi bor? Men sizni o'lib olamdikin debdimi? Xato tushunib qopdimi?
Haris Turdika. Bugun bizning bu yerda uchrashib qolganimiz nihoyatda yaxshi bo'ldi. Shundaqmi? To'g'ri deysan ukam. Sen tonimig'li tasli qoptiman. Xeli bekli o'zgaribsan. 2 yilning oldida men bir tuqqunimizni malaga vaqtimda siz menga yordam qilib ziyondan saqlab qolgandingiz. Men shu vaqtda qo'yilib ketgili tasli qolgandim. Sizga ko'p rahmat. Sizni menga unutmayman. Siz menga ko'p yaxshilik qildingiz. Yaqubjon uka. Burun vijikkini bola edi. Mana endi yo'g'inab, to'g'risla cho'p-cho'ng odam bo'lib ketibsan. Hozir nima ish qilyapsan? Koni kasbimni qilyapman Turdika. Raq tijorati. Tijoratdan yaxshi-da? Yomon emas, Xudoga shukr. Ha, bundaqda. Sizni izlayotgili uzun bo'ldi Turdika. Bugun yaxshi uchrashib qoldik. Shundaqmi? Shundaq. Meni izlaydigan nima ishing bor-di, ha? Yuring Turdika. Yaxshiroq bir yerga berib, obdanroq paranglashaylik. Yuring. Bo'ladi, shunday qilaylik. Aram paranglashmag'ili uzun bo'pti ekan. Oy, avayla. Bugun ishkaylan yaxshiroq bir shunday qilaylik. Paranglashaylik. Yuring. Bugun sizni obdanroq bir mehmon qilib olay. Qo'y, ukam. Bunda qilmasangmi bo'ladi-ku, ha? Yo'q, hech qiz yo'q, tuz qilma. Sen meni xijil qilib qo'yding-jimi, ha? Sizlar paranglashadigan chiqishlava. Oy, shahrimizda mundaqmi restoranlar bor ekan, ha? Oyoq o'tiring. Qani. O'tiring Turdika. Oy, o'ltasan bo'ladimi, ha? Bo'layverdi. Izlib ketmasa? Yo'q. O'ltadim men sen. Rahmat. Qani. Meni nima ish bilan chaqirib qolibdingiz? Bu yerga chaqirishim boshqa maqsad yo'q. Bundaqda. Turdika. Ish o'rnidan qolgan sizlar emas. Sizdek iqtidorli odamlar yerda qolmaydi. Ko'nglingizni yerim qilmang. Shaxsan men sizni shirkatimga taklif qilaymikin deyman. Rasmi ukam. Ras. Sizdek iqtidorli odam bizga har vaqt lozim bo'ladi. Uning ustiga sizdek yaramli bir yomchik hargizmi yerda qolmaydi. Turmushda ozroq qiynalib qopsiz. Men sizga bir oylik maoshingizni oldin beray. Sizning zakolat pulingiz bo'lib qolsin. Rahmat ukam. Rahmat. Mana bu 2000 yuan. Bu sizning bir oylik maoshingiz. Eling. Oy, bu eling. Bunda qilsam qanday bo'ladi? Hech qis yo'q, elavering. Rahmat sizga. Sizdek oq ko'ngil odamning tepilmig'i oson emas Turdika. Agar siz bo'lmagan bo'lsangiz, men shu qitimliq sodida 500 ming yuan ziyon tortgan bo'lardim. Ham sodidami uftagan bo'lardim. Rahmat sizga ukam. Bu mening sim kartochkam. Oy. Yaqubjon ukam, men atilla ishga tushsam bo'lamda? Bo'ladi Turdika. Men mush nomer ursam sizni topalayman. Topalaysiz. Bu mening telefon nomerim. Rahmat. Anisi! Oy, Anisi! Anisi? Ha? Anisi? Voy, mana men. Oy. Nima ish qilyapsizlar? Uy yig'ishtiryapman. Xudoyim er kishiga 7 qitim berdi degini rost gapkan juma, ha? To Xudoyim bugun mushi bola uchirmagan bo'lsa, men Xudoyimning ko'zi bor ekan. Voy, nima bo'ldingiz? O'zingizga o'zingiz so'zlaklik ketdingiz-ku. Ha? Men o'z-o'zimga gap qildimmi?
Ha? Oytoy Xudoyim. Mushu arlamucho ba'zi chaqda o'z-o'zi gap qildigan bo'lib qoldi juma. Voy, biroq xushallik bormi ya? Hey xotun. Xizmat topdingizmi? Qaranglar, aqlliq jumasizlar. Men mushu raq zavodida ishlayotgan vaqtimda Yoqubjon ismli bir bola raq og'ili kelgandi. Men u bolani 500 ming yuanlik ziyondan qutuldirib qolgandim. U bola hozir katta direktor bo'lib ketibdi. Texi u bola meni zavodimizga berib, ha? Bizga priyomchilik qilib bergan bo'lsangiz deydi. Texi menga oldin ola 2000 so'm berdi. Qani, mana bu yerga. Mana xotin, u bola bir oylik maoshimizni oldin ola berdi. Mana bu 2000 so'm. Ras xotin, bu 2000 so'mga bag'o qara, menga chiroyli kostyum birilkidan bir yurishib qo'y. Men hatto shuni kiyib ishga boray. Turdi, mangdingizmi? Ha? Mandim xotin, mandim. Bo'ldi. Uzatma. Xudoyimga omonat. Bo'ldi, turib qol. Uzatma. Kechdi baldirib. Anda xotin. Bu kostyum yarışıptı mı? Ha? Hoşamsa xotin.